dasturimizda sportga oid xabar serbiyaning belgrad shahrida o'tayotgan boks bo'yicha jahon chempionatining 7 kungi musobaqalari ortda qoldi unda o'zbekiston terma jamoasining 4 nafar a'zosi ringga ko'tarilib shundan 3 nafari keyingi bosqich yo'llanmasini qo'lga kiritdi tafsilotlar norbek niyozov reportajida Tokyo 2020 olimpiya o'yinlaridan so'ng boks bo'yicha jahon chempionati dunyo sportidagi eng yirik voqealardan biri bo'lib turibdi musobaqalarning navbatdagi kuni ikki ming o'n oltinchi yilgi olimpiada chempioni amaldagi jahon chempioni shahobiddin zoirov boshlab berdi afsuski yaponiyalik tomoya tomoyatsiboga qarshi kechgan ushbu bahsda ellik to'rt kilogramm vazn toifasidagi vakilimiz imkoniyatni boy berib qo'ydi shundan so'ng 92 ikki kilogrammdan og'ir bo'lgan vaznda Lazbek mullajonov ringga ko'tarildi angliyalik Delicious Oriyega qarshi kechgan bahsda yurtimiz to'liq g'alaba qozonib keyingi bosqich yo'llanmasini qo'lga kiritdi jang ham zo'r o'tdi xudoga shukr, birinchi jangdan ko'ra o'zimni yaxshi his qildim inshaalloh o'sha o'zim o'ylaganimdak bo'ydan bo'yga ochilib boryapman xudo xohlasa taqibim ham y bo'ydor ham kuchli bokschi ekan o'sha birinchi chaqrimdan ko'ra lekin yaxshi birinchi boyda qiynalmadim o'zimni yaxshi his qildim rahmat chempionat bu safar avvalgilariga qaraganda boshqacha o'tyapti yangi yoshlar chiqib kelyapti fikringiz qanday fikrim mani o'ylashim bo'yicha oldindan azaldan bo'lib kelgan avlod almashinuvni bo'lyapti desak bo'ladi xudo xohlasa bu jahon chempionati yangi nomlar yangi bolalarni kashf qiladi xudo xohlasa abdumalikk oltmish kilogram vazn toifasidagi abdumalik xalakov hamda slaveniyalik tade chernoga ishtirokidagi bahs musobaqalar dasturining eng chiroyli bahslaridan biri bo'ldi desak mubolag'a qilmagan bo'lamiz abdumalik har jihatdan raqibidan ustun ekanligini namoyish eta oldi va keyingi bosqich yo'llanmasini qo'lga kiritdi harjang bo'ladi o'zim ismayman bu musobaqaga juda ko'p tayyorlandim shu murabbiyim davron aka ota onam otam albatta o'ylaymanki ularni vazifalari bajarib bolgandi xudo xohlasa xudo xohlasa keyingi janglarda inshoalloh oha rossiyalikah xudo xohlasa bu bian tushganmiundan oldin g'alaba qozonganman yana hozir yana qaytib ko'ramiz jangi murabbiyi bilan i navbatdagi kun musobaqalar dasturini esa 92 ikki kilogrammgacha bo'lgan vazn toifasida madiyar saidrahimov hamda qozog'istonlik aybek o'ralbay ishtirokidagi bahs yakunlab berdi qiyin va murosasiz kechgan ushbu bahsda madiyar g'alaba qozongan holda navbatdagi bosqich yo'llanmasini qo'lga kiritdi keyin jahon chempionati musobaqalarining 1 noyabr <laughs> kungi bahslarida ham o'zbekiston terma jamoasining 4 nafar a'zosi ringga ko'tariladi ular <laughs> orasida oltmish yetti kilogramm vaznda asadxo'ja mo'ydinxo'jayev 75 kg vaznida Said Jamshid jafarov 63,5 kg da kilogramda tursunov hamda 80 kg vazn toifasida odiljon aslonovlar o'z omadlarini sinab ko'rishadi